Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Baxtiyor Uz kanalining ashaddiy obunachilari. Baxtiyor kanaliga obuna bo'lmay ko'rib turgan uygalarimiz, Baxtiyor kanaliga obuna bo'lib qo'ysalaring, Xudo xohlasa biz qo'yib borayotgan videolar birinchilardan bo'lib tomosha qilish imkoniyatini qo'lga kiritgan bo'lasizlar. Aka ukalar, Xudo xohlasa bugungi sanamiz 12 oktyabr, hafta kuniga yakshanba. Hammalaringga xayrli, barakatli bo'lsin. Xudo xohlasa mana ikkinchi tug'ishga 8 oylik bo'g'ozimiz sotuvga qo'yadi. Aka ukalar, Xudo xohlasa bu molimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Soybo'yi mahallasida turibdi. Dehqon xonadonida. Narx-navosiga kelsak 28,5 million narx aytyapmiz, kami bor. Xudo xohlasa molimiz yoqqan bo'lsa ekrandagi nomerlar aloqasiz ko'rasizlar, Xudo xohlasa savdosini qilaverasizlar. Xudo xohlasa yeb ichishlari joyida. Aka ukalar, ko'raverasizlar. Bo'ylari 1.20-25 plus minus aka ukalar. Buni sherigi bor aka ukalar, hozir sherigini ham video qilib joylaymiz. Aka ukalar, turuvlarga baho berib ko'rasizlar. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa bittadan like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin. Ikkinchi bo'g'ozimiz aka ukalar mana. Bu ham ikkinchi tug'ishga. 8 oylik bo'g'oz. Bo'y basti Xudo xohlasa 1.20-25 plus minus aka ukalar. Xudo xohlasa 8 oylik bo'ldi. Baxtiyor kanaliga videolar yoqayotgan bo'lsa bittadan like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin aka ukalar. Buni ham narxiga kelsak 28,5 million narx aytyapmiz buning narxi ham. Ekrandagi nomerlar aloqa qilib ko'rasizlar, Xudo xohlasa savdosidan qilaverasizlar. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa bittadan like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin aka ukalar. Jonlaring sog' bo'lsin, salomat bo'linglar.